Surxondaryoda Termiz erkin iqtisodiy zonasi va Termiz shahar iste'molchilarini barqaror tabiiy gaz bilan ta'minlash borasida qurilish ishlari olib borilmoqda. Shaharning Guliston, Kattabog', Gulirano, Surxon sohili, Majnuntol, Yulduz, Bog'i Shamol, Manguzar, Chegara, Kokildorota, Namuna, Tichlik, Yo'yjangal, Ma'rifat va Mehrobod mahalla fuqarolar yig'inlarida barqaror tabiiy gaz ta'minotini yo'lga qo'yish maqsadida Angor tumani Bahor mahallasi hududida joylashgan Qoraqir avtomatik gaz taqsimlash stansiyasidan diametri 219 mm bo'lgan, jami uzunligi 38,9 km, yuqori bosimli gaz tarmog'i qurilishi olib borilmoqda. Loyiha qiymati jami 32,3 milliard so'mni tashkil etgan. Qurilish ishlariga 6 nafar elektropayvanchi, 10 nafar chilangar hamda bir qancha texnika jalb etilgan. Hozirga qadar hududda 9.5 km gaz quvurlarini tortish ishlari bajarildi. Hozirgi kunda mana bizni qism-qismga bo'linib ishlar olib borilyapti. Bu qismda hozir ishlar jarayoni Termiz tumanidagi Yangiariq jamoa xo'jaligining eski Yangiariq jamoa xo'jaligidan hududidan o'tyapti. Bu Hayraton kemping, ya'ni Hayraton ko'prigidan boshlab hozirgi kunda 2ta brigada bo'linib gaz quvurlarini tortib kelyapmiz. 219 mm'dagi gaz quvurlar. Bu asosan Termiz shahar aholisini gaz bilan ta'minlash, ya'ni yaxshilash, o'zi hozirgi kundagi mana bu qishki kuzgi mavsumga tayyorgarlik ishlari bo'yicha ya'ni o'sha gaz quvurlarini olib borib shahar aholisini asosan maqsad gaz bilan yaxshi ta'minlash. Hozirgi kunda mana ikki qismga bo'linib 2ta brigada ishlayapti. Har bir brigada bir kunda 350-400 metrgacha gaz quvurini tortyapmiz. Texnikalar ishlab turibdi.